Payg'ambar alayhissalomlardan birlari, bizdan avvalgi payg'ambarlar. Ba'zi kitoblarda Musa alayhissalom degan. Mana shu hikoyada bemor bo'lib qolgan ekanlar. Shunda Alloh taologa duo qildi. Alloh taolo bir daraxtni borib bargini yeyishlikni tavsiya bergan ekan. Olloh aytgan ekan, shu borib falon bir daraxt bor, shuni bargini yeng, siz tuzalasiz. Borib payg'ambar alayhissalom haligi bargni olib yesalar, tuzalib qolibdi. Keyin bir muddatdan keyin yana og'ribdi, qattiq og'rigan ekan. Borib haligi daraxtni bargidan olib yesa, og'riq battarlashibdi. Shunda: "Ey Robbim, ha, bu o'tgan safar shuni yeganimda shifo bo'ladi, bu safar yesam qattiq azob bo'lyapti", deganda, Olloh aytgan ekan: "Avvalgi safar san mandan shifo so'rovdingda, daraxtdan emas. San bu safar mandan so'ramading-ku", dedi. Olloh u bargni shunchaki sababchi qilganida xolos, ammo asl Olloh beradi. Azizlar, bizni qilayotgan mehnatimiz, harakatimiz, hammasi bu sabab, lekin asl Olloh beradi. Rizq berguvchi ham hammasi Ollohdan, azizlar. Dard berguvchi ham, shifo berguvchi ham Olloh. Shuning uchun har holatda Alloh taolodan hojatimiz borligini unutmaslik kerak.